Kitob insoniyat tafakkurini yuksaltiruvchi, ma'naviy kamolotga yetaklovchi beqiyos manbadir. 2026-yil 13-17 aprel kunlari respublikamizda an'anaviy tarzda kitobxonlik haftaligi o'tkazilmoqda. Mazkur haftalik aholi, ayniqsa yoshlar o'rtasida kitob mutolaasi madaniyatini keng targ'ib qilish, ularning intellektual salohiyatini oshirishga qaratilgan. Bugun 13 aprel kuni soat 11:00 da Milliy kutubxona tomonidan ushbu ma'rifiy tadbirning tantanali ochilish marosimiga start beriladi. Sharof Rashidov nomidagi Jizzax viloyat axborot kutubxona markazi barchangizni kitobxonlik haftaligi doirasidagi tadbirda faol ishtirok etishga chorlaydi. Keling, kitob mutolaasi orqali bilim va ma'rifat sari birgalikda intilaylik.